Yiqilsan yig'lama. Bir bor kulib qo'y. Qattiq non bo'lsa ham chetga olib qo'y. Sendan de nochorlar bisyor buni bilib qo'y. Ayt. Bundan yomonroq bo'lishi mumkin. Men yomon bo'lsa ham ustingda tuning. Demagin otangga. Kiymayman buni. Boriga shukr deb indamay ko'ning. Ayt. Bundan da yomonroq bo'lishi mumkin. Tashvishing ko'payib boraversa ham sinovlar ustma-ust kelaversa ham ba'zilar g'iybating qilaversa ham ayt bundan yomonroq bo'lishi mumkin. Bir kuni mansabdan ayrilib qolsang malomat toshini ko'tarib yursang aybsiz aybdor sen bo'lib qolsang ayt bundan yomonroq bo'lishi mumkin. Omadim yuz burib ketdi deb aytma. Boshlagan ishingdan hech qachon qaytma. Dushmandan sira ham yaxshilik kutma ayt bundan yomonroq bo'lishi mumkin. Nogahon nomardlar otganida tosh oqizma hech qachon ko'zlaringda yosh topilmay qolganda yoningda sirdosh ayt bundan yomonroq bo'lishi mumkin. Do'stlaring dilingga ozor bersa ham sevganing bir kuni tashlab ketsa ham ustingdan kulishib toshlar otsa ham ayt bundan yomonroq bo'lishi mumkin. Uxlolmay yostig'ing quchoqlab chiqsang alamdan dardlaring ashorga bitsang bevafo dunyodan dod solib o'tsang ayt bundan yomonroq bo'lishi mumkin.